Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Ko'rib turganingiz Milliy telekanalida MTV Show dasturining navbatdagi soni. Assalomu alaykum MTV Show ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari bizni ko'ramiz deb, meni ko'raman deb tomoshabin bo'lib, televizorlarni qo'shib o'tirgan muxlislar. I love you. Ko'rib turganingizdek, MTV Show reklamadan boshlandi va boshqa reklamaga o'rin qoldirmagan holda dasturimizni boshlaymiz. Marhamat, Jensbek. MTV Show. Shu ashurasini yaxshi ko'raman-da, MTV Show. Yaqinda opera qilib aytib olsam kerak shu ashurani. Ulug'bek Xalik boshchiligidagi Barlos guruhi. Jensbek, bilasizmi, juda ham global bitta yangilik bor. Yo'g'i? Olam shumul yangilik. Dunyoda tez kunlarda dunyoda birinchi trilliarder paydo bo'lishi mumkin ekan. Trilliarder. Hozir, demak, bizda matematika darsi. Jensbek, trilliard. Million, milliarder degani eshitganman, trilliarder degani eshitmagan ekanman. Mana, hozir o'sha trilliarderni aytdim, bilasiz hozir. Mana dunyodagi birinchi trilliarder bo'lishi kutilayotgan odam. Bill Gates, Microsoft asoschisi Bill Gates dunyoda birinchi trilliarder bo'lishi mumkin ekan hozir. Yo'q. Ha, hammasi shunga qarab ketyapti. Mayli endi bu topgan bo'lsa topgan, o'zini puli. Unga ishimiz yo'q. Mana dunyodagi eng yosh milliarderni rasmi. Mark Zuckerberg Facebook asoschisi. Qarang, ikkalasi ham bittasi eski ko'ylaydi. Aha. Buni 500 ming so'm puli ham bor deb o'ylamaysizda? Dadasini ko'ylagini kiyib olganmi? Dadasi ishga bormagan bu kiyib olgan. Bunisi futbolkada. Birortasini na Captiva'si bor. Na qimmat soati bor. Na iPhone 7si bor qo'lida. Gaplashib ko'rsangiz ham unaqa, "Ukam" deb gaplashmaydi lekin. Uzr, lekin menda ham na soat bor. Na soat bor. Na tilla o'ziga bor. Shuning uchun siz trillion degan, trilliard degan so'zni ham eshitmagansiz, ko'rasizmi? Xo'sh, yana yangi xullas birinchi trilliarder paydo bo'lishi mumkin ekan, kutamiz. Paydo bo'lishi bilan biz sizga xabar beramiz bu haqida. Yana qarang, Jensbek. Xo'p. Men bilan siz umuman bilmaydigan, bizni boshimizga tushmaydigan menimcha bir toifa mana. Bu ikkala yosh. Bu ikkala yosh, bular oila. Xo'p. Birgalikda asal oyida Disneylandga borishdi. Aha. Keyin amerikanskiy gorki bor. Bilasizmi, Amerika nimalar attraksioni bor. O'shanga sig'mabdi ikkalasi. O'tiradiganiga? Haqiqatan shunaqa, o'shanga sig'mabdi, xafa bo'lishibdi keyin. Nima endi biz shuncha yurib, bitta attraksionda uchmay ketaveramizmi bu hayotga kelib deb, rostdan ozishga kirishib ketishibdi bular. Mana ko'rdingizmi? Bitta attraksionda uchish uchun odamlar ozyapti. Yo'q, qoyli. Mana o'zlarini shunga moslashtirib majburda. Biz ko'ramizki, ko'chalardami, boshqa joylar ozish uchun anaqa, bunaqa demaydi, bu bular attraksionda uchish uchun, attraksionda uchish uchun ozyapti bular. Shuning uchun bizda ham hozir O'rta Osiyoda yagona bo'lgan ajoyib bog' qurilishi boshlangan. O'rtoq sal bizga o'xshamaganlar semizlar desak xafa bo'ladi. Shuning uchun bemalol ozishingiz mumkin attraksionda uchish uchun. Bu ikkita yangilik. Ko'rdingizmi, bir-biridan qanchalik uzoq? Bittasi trilliarder, ozg'in. Ikkinchisi oddiy oila attraksionga zo'rg'a pul topgan semizligini qarang. Qoyilmani. Odamlar har xil yashayapti. Shu yangiliklarni hammasini qattiq olasiz o'zi. Bu yangiliklarni mana bu tumbuchkadan olaman. Manda yo'qmiki shunaqa? Yo'q, sizda tumbuchka yo'q. Bilasizmi, menda yana nima bor? Xo'p. Bugungi mehmonimizni ism familiyalari bor. Yo'g'i? Ha. Ammo uni tanimayman. Men har doim kutardim MTV showga qachondir Jensbekdan ham mashhurroq odam keladimi deb. Bugun shunaqa kun. Demak, Jensbek, bugungi mehmonimiz ko'plab xalqaro tanlovlar g'olibi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Turdiyeva. Marhamat. Hay yor yor yoring man, kelgin yor o'ynaylik. Hay yor yor yoring man, kelgin yor o'ynaylik. Man seni sevgan yoring man, kelgin yor o'ynaylik. Man seni sevgan yoring man, kelgin yor o'ynaylik. Rahmat. Ko'rdingizmi qanchalik yaxshi ko'rishadi sizni?
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz dasturimizga. Rahmat, rahmat. Taklif uchun juda ham katta rahmat. Ashaddiy muxlisiman MTV show ko'rsatuvini. Rostdan. Albatta. Bu joydan ko'pchilik aldiydi lekin. Yo. Siz rost aytasiz. Yulduz rostini ayting, kim yoqadi? Menmi yo Mirshakarmi? MTV show yoqadi. Voy. Nimaga berdim shu savolni? Hazirlashdim. Biz ham sizni anchadan beri chaqirmoqchi, taklif qilmoqchi bo'lib yurdik ko'rsatuvimizga, lekin o'ylab qaradik, biz hali tajribamizni orttirishimiz kerak ekan. Shuning uchun sizgacha ko'pchilikni chaqirib, bugun mana sizgacha yetib keldik, ko'rdingizmi? Rahmat. Hozir men e'lon qilib qo'ydim, ko'plab xalqaro tanlovlar g'olibi deb. Endi men bilaman. Siz tomoshabinlarimiz uchun tushuntirib o'ting. Eng katta uchtasini qaysilarda yutgansiz? Xalqaro tanlovlar endi bizni san'atkorlarimiz qaysi millatni ashulasini eshitmasin. Mana hozir Ulug'bekni ham ko'ryapmiz. Italyan tilimi, fransuz tilimi har kun eshitamiz, har ko'rsatuvda. Shunaqa iste'dod bor bizni xonandalarda. Alloh yuqtirgan iste'dod. Shu Ozarbayjon davlatida xalqaro maqom ko'rik-tanlovida 2009-yil sharq taronalariga o'xshagan festival 50 davlatdan ortiq ishtirokchilar o'sha yerda qatnashib, ham ularni maqomlari ham o'zbek maqomlaridan ijro etib, Gran-Pri sohibi bo'lganmiz. Ozarbayjonda. Demak, Ozarbayjonga borib, Ozarbayjonlarni o'ziga Ozarbayjoncha qanaqa aytilish kerakligini ko'rsatib keldingiz. Yo, endi harakat qilganmiz, o'rganib. Lekin men uzr, Yulduz so'zingizni bo'ldim. Jinsbek yoqmaydi, kimdir undan yaxshiroq bo'lsa. Bu hozir mana gapda oson tuyulyapti, lekin boru bu Ozarbayjonda o'tkazilgan konkurs ko'rik-tanlov juda ham murakkab, qiyin. O'zbekistondan birinchi marta Yulduz Turdiyeva Gran-Pri sohibi bo'lgan va undan keyin hali bo'lmagan, hozircha yo'q. Faqat bitta shu Yulduz Turdiyeva. Endi ko'rik-tanlovda men ham yaxshi bilaman, chunki mana birinchi tur, ikkinchi tur, uchinchi tur bosqichlari bo'ladi. Og'izda aytgan paytda juda ham oson. Lekin Yulduz Turdiyevaga men qoyil qolganim, birgalikda ko'p chet el davlatlariga borganmiz. Hammasini yurakdan va chiroyli tabiat bergan, Alloh bergan ovoz bilan aytib, shunaqa darajaga yetishib o'tiribdi. Rahmat. Haqiqatan bunga ham talant kerak, iste'dod kerak. Lekin yana bitta savol sizga. Nimaga aynan Ozarbayjon? Nimaga Eroncha emas, boshqacha emas? Nimaga aynan Ozarbayjon? Sizga yaqinroqmi yoki? Yo'q, bilasizmi, Eron umuman sharq hammasi ijro qilamiz. Ozarbayjon faqat shu ko'rik-tanlovda takliflar bo'lgan, chet davlatlarga borib konsertlar berganmiz. U yerda konkursda o'sha 7 davlatdan musiqashunos olimlar tashrif buyurgan. Shu fransiyalik o'sha Jan During O'zbekistondan kimni chaqiramiz deganda u maslahatchi bo'lgan o'sha ko'rik-tanlovda shu qiz bor. Men chunki chet el borganimda konsert dasturlarida ham Buxorocha yo'nalishda endi o'sha ohang bor qanaqadir. Kim taklif bo'lgan elchixonaga Ozarbayjon sizni shu taklif qilmoqchimiz. Harakat qilganmiz. Albatta harakat qilsangiz, mehnat qilsangiz, albatta. Demak, shuning uchun tanlovga tayyorgarlik ko'rmasa bo'lmasa o'zingiz farqi yo'q. Xohlagan tilda, xohlagan yo'nalishda aytaverasiz, demak. Gap bo'lishi mumkin emas. Demak. Sizga yana bitta eng muhim savollarimizdan biri konsert masalasi. Hozir muxlislaringizdan ko'plab bizga shikoyatlar tushyapti. Nimaga konsert yo'q? Biz qayerga boraylik? Ozarbayjonga boraylik, Meronga boraylikmi? Yo'q. Albatta harakat nima deydi? Orzuim bor, chunki bir qancha san'atkorlarimizni, tengdoshlarimiz, ustozlarimiz konsertlarda tomoshabin bo'lib o'tiraman, juda ham havas qilaman. Albatta o'zini vaqti soati, nima deydi, yuragimdagi o'sha mukammal darajada o'sha ijro qiladigan qo'shiqlarni kam mani. Endi chiqib konsertda faqat Ozarbayjoncha qo'shiqlar bilan muxlislarni Men zo'r yo'lini bilaman buni. Qo'shiqim kam deyapsiz, zo'r yo'li bor. Qarang. Endi maqom yo'nalishida. Yo'q, hozir hamma shunaqa qiladi, qarang. To'rt yaxshi ashula tayyorlaysiz. Hamma tanish san'atkorlaringizni chaqirasiz, bitta-bitta ashula aytadi. Oxirida chiqib, "Rahmat mani muxlislarim" deysiz, bo'ldi. Yo'q, chunki biz yo'q. Bunday agar bunaqa bo'lsa, allaqachon konsert namoyish qilgan bo'lardik. Albatta konservatoriyada tahsil olganmiz ustozlarimizning yuzi bizni chiqib qo'shiqlarni mukammal darajada o'sha konsert dasturi yuqori darajada o'tishni xohlayman. Albatta bir kun shu
Nasıl snap koyamaz? Bitta, Muzaffar, bir nozik tomoni borki, jonli ijroda konsert bermoqchi bo'lsa, mana Yulduz Turdiyeva o'zimizning do'stimiz, necha yillik bitta Yulduz Turdiyeva o'zi ashula aytgani bilan yonidagi sozandalar kuchli bo'lmasa, uni ko'tarib, qo'llab turadigan sozandalar axir orqadagi. Shularni tayyorlashiga ham. Mana men sizni sozandani hal qilaman. Bahorda bo'shmisizlar? Ularga ham vaqt kerak. Bo'sh bo'la bahorda. Bahorda meni bor, bo'sh sozandalar. Yo'qmi? Yo'q. Mayli, mayli. Rahmat, rahmat. Shunchalik jon kuydiryapsizlar. Xudo xohlasa, va'da beraman. Bo'ladi. Qaysidir yil qayerdadir bo'ladi. Yo'q, kutamiz konsertingiz bittaman emas, mana. Hozir so'rab ko'ramiz. Kutyapmizmi konsertlarimni? Rahmat. Xudo xohlasa, rahmat. Ko'rdingizmi mana, bitta mana emas, hammamiz kutyapmiz. Hozir mana 72 ta odam boramizda konsert. Bemalol. Istiqlol 42 to'ldirsa bo'ladi. Qarang. Mayli. Hozir ashaddiy muxlislar bo'lsa bo'ldi. 4000 kishi emas, mayli 200 kishi kirsin, ashaddiy muxlislar bo'lsin. Undan zo'ri yo'q. Bo'ldi, ashaddiy hamma sizning fanatlaringiz ishxonadan bilet olib keladi. Yo'q. Milliy yo'nalishda, o'zbekcha yo'nalishda. Misol uchun, o'zbekcha yo'nalish deganda ham, uni ham bir necha yo'nalishlarga bo'linadi. Xorazmcha, Buxorocha, vodiy tomon bor. Voha o'zi alohida yo'nalish. Qaysi yo'nalish sizga ko'proq yaqin? Hammasi. Hammasini birdek ayta olasiz. Albatta. Juda ham kamtar inson ekansiz, havasim kelyapti sizga. Kamtarligingizga havasim kelyapti. Chunki shu yurtda yashab turib, har bir vohani qo'shig'ini bilmasligimiz bu juda ham Yulduz Turdiyeva hattoki Qoraqalpoq tilida ham, ha, Qoraqalpoq tilida ham zo'r ashula aytgan, demberlisiga. Juda ham chiroyli Qoraqalpoq qo'shiqlari, mana davlat tadbirlarida Qoraqalpog'istondan kelgan, men juda ham havas qilaman. Qanaqadir hammasida bir ovoz juda ham kuchli. E, asarlar juda ham chiroyli. Voy voy, rahmat. Endi sizga siz rahmat, rahmat demang. Siz borligingiz uchun emas, umuman aytganda Qoraqalpoq qo'shiqlari juda ham yaxshi ko'raman. Zo'r, menga ham yoqadi Qoraqalpoq qo'shiqlari. Qoraqalpoq qo'shiqlari menga tilini o'zi ham yoqadi menga. Ha, ha. Odamlari ham yaxshi. Nima qilib fransuzcha so'ylayotib yurtdi bilmayman. Aytsa bo'ladi-ku Qoraqalpoqcha opera. Albatta, juda ham chiroyli chiqadi. Bo'ldi, sizning konsertingizda Jenisbekdan Qoraqalpoqcha opera kutamiz dedi. Aytamiz. Bo'ldi, va'da-va'da kelishdik. Va'da-va'da. Endi qarang, avvalambor agar san'at, endi san'at borasiz, siz bilan ko'p gaplashishimiz mumkin. Chunki dunyo ko'rgansiz, ancha san'atkorlarni taniysiz, O'zbekistondagi emas, umuman chet eldagi. Shuncha soatlab suhbat qursak bo'ladi, lekin hammasidan ham oldin siz onasiz, to'g'rimi? Albatta. Siz onasiz, oilada Yulduz Turdiyeva qanaqa? Oilada albatta ayol san'atkorga juda ham yillar o'tib buni guvoh bo'lyapman, qiyinchilik tug'diradi, chunki farzandlarim bilan farzandlarimga vaqt masalasi. Vaqt yetishmayapti. Issiq ovqat vaqtida ularni mehriga tuyish juda ham qiyin. Ko'zingizda afsus aylanib ketdi, javob berayotgandingiz. Lekin haqiqatan albatta bu farzandlarimiz uchun farzandlaringiz ham katta bo'lib tushunadi. Hamma sohada baribir ishlaysiz, intilasiz farzandlar kelajagi uchun. Men nimaga sizdan farzandlaringiz haqida so'radim? Chunki vaqt yetishmasligi bu tabiiy. Chunki xalq xizmatida bo'lasiz, ertami kechmi xohlagan paytda xohlagan konsert qoldirib keta olmaysiz, bo'ldi bolalarim sog'indim deb. Men buni nimadan bildim? Instagramda onlayn translyatsiya bordi. Jinsbek siz uchun tushuntiraman alohida. Onlayn translyatsiya degan narsa bor. Nima u? Kirasizda, hozir sizni muxlislaringiz ko'rib turishi mumkin. Agar konsertga pul yetmasa, o'sha yerda ashulaytib bersangiz bo'ladi hammaga. Rahmat. Lekin takliflar bo'lyapti. Nima bo'lyapti hozir? Yulduz opa, agar konsert sizga shu qiyinchilik bo'lsa, onlayn yo'qing, bir kun shu e'lon qiling. Men yozdim shu gapni sizga. Men yozdim sizga shu gapni. Shu yerda konsert bering. To'pi to'g'ri, zo'r. Lekin men so'raganim, o'sha yerda ham Yulduz opa, men Yulduz ekanman deb emas. Oila davrasida bemalol yonlarida farzandlari, ha, men onaman, konsert beraman deb javob berib o'tiribdi. O'shanda ham ko'rdingmi? Bola san chetroq turib, meni translyatsiya ham bor demayaptilar. Shuning uchun so'radim hozir men, oilaviy hayotda baribir qanaqadir. Instagramdagi onlayn translyatsiyalaringizda, umuman ijtimoiy tarmoqlarda men bitta narsani guvohi bo'ldim yana. Bilmadim, tablami, do'mbrami, nomini bilmayman. Bitta musiqa asbobi bor ekan. Siz shuni chalib qo'shiq aytganingizni ko'rdim videosini. Birovlar bo'lmadi, adashmasam. Yo'q, yaqinda ko'rdim. Chunki turmush o'rtog'im urma asboblar chaladilar. Qaysi davlatga borsam, o'sha urma asboblarni ko'rganimda shu harakat qilaman olib kelishga. U chalganim tumbak.
Tumbak ha nomi. Tumbak. Ozarbayjon shu davlatlar chalishadi. Men shunga o'xshaganini qidirib ko'rdim. Hozir aytasiz, bu o'sha sozmi yoki men baraban ko'tarib keldimmi sizga? Oho. Mana. Kuzaga o'xshaydi bu. Buni qo'shsak kuzaga o'xshaydi, ha? To'g'ri. Faqat menda bor. Qayer? Bu faqat sizda emas. Hozir aytasiz, turmush o'rtog'imga olib kelaman deb. Demak, oilaviy sirlaringiz bor ekan. Men o'shalardan so'rab oldim. Tumbak. Demak, bizda hozir bu yo'q, o'zingizniki. Mana shunda hozir bizga nimadir chalib berasiz. Hozir ko'rdingizmi Jensbekning musiqaga bo'lgan munosabatini? Ko'zami bu dedi mana. Yo'q, ko'zaga o'xshaydi. Ko'zaga o'xshaydi. Ehtiyot bo'ling, tushuntirib olmang. Ko'zaga o'xshaydi. Og'irgina ekan lekin. Demak, qaysi tilda nima ijro etasiz hozir? Eron. Ozarbayjon tili. Eron, Ozarbayjon yo'nalishi, ha? Demak, MTV Show dasturi muxlislari uchun eksklyuziv Yulduz Turdiyevadan Tumbak aslobini. Harakat qilaman. Jalaki nafta chaki nasma chaki angavari jani Batmana batmana libli guli libli guli libli guli libli Batmana kurdaya batmana kurdaya Sav jalaki nasma chaki angavari jani Endi sal Bravo, hali bravo. Endi o'rganyapman, to'g'risi. Yulduz, biz hali sezmadik, lekin endi. Bugun ko'rsatuv juda ham chiroyli. Sizning ovozingiz ham chiroyli, meni ovozim ham chiroyli, lekin shu mirshakarning ovozi g'azga o'xshab qaq-qaq. Yo, nimaga mana ham yurtim? Yo'q. Faqat ovoz emas, chiroyli odam ham kerak bu dasturga. Voy hey. Faqat ko'rinish ham chiroyli bo'lish kerak. Ala, ala, ala. Siz o'sha yerda o'tirib faqat ovozingizni chiqarib tursangiz bo'ldi. Hammamiz bilamiz. Doim hazillashib yuradi. Albatta bu hazil. Ajoyib inson jinsi. Xafa bo'lib yana ketib qolmang. Ketib qolsangiz xursand bo'lamiz. Ko'rdingizmi shunaqa hazillar? Mana tesha tegmagan hazillar shunaqa. Xullas qarang. Men tushunaman albatta. Bir oilasizlar, to'g'rimi? Bitta birgalikda farzandlaringizni o'stiryapsizlar. Mana bir-biringizga qarashib, yordamlashib, maslahatlashib, lekin baribir men buni turmush o'rtog'ingizdan olganman, o'zim qaytarishim kerak edi qo'llariga. Qaytarib bersangiz, olib berardim. Mana olib ketdilar desam ishonmasalar-chi. Shuning uchun rahmat sizga. Rahmat, rahmat. Ajoyib. Hali bundan ham boshqa sozlarni chalish bilasizmi siz? Ha. Qanaqa sozlarni chalish bilasiz? Doira. Keyin yaqinda kazu bor. Kazu. Tumbak, kazu. Siz so'z o'ylab topasizmi? Yo'q, u qiziqaman juda ham internet tarmoqlaridan. Kazu qanaqa? Kazu Germaniya, Amerika davlatlarini o'sha milliy eski qadimgi. Ko'p chet el davlatlarida bo'lganmiz-da, masalan, Malayziyada u paytda erga tegmagandingiz hali. Ana folklor festival bo'lgan. O'sha paytda Yulduz Turdiyevani hech kim o'ylamaganki, shunaqangi darajaga yetishib ketadi. Siz ham o'ylamagansiz. Meni ham o'ylamagan, ha. Meni ham o'ylamagan, ha. Ha, sizni ham o'ylamagan. Xullas, ikkalamiz ham o'sha joyda oddigina qishloqdan kelgan. Men qop-qora bola edim, siz oqroq edingiz desam bo'ladi. Shu paytda lekin jinsbek o'zgarmayapsiz. Rahmat, sog' bo'ling. Shunaqa maqtashingiz bilgandim. Malayziya davlatida birga shu festivalda bo'lganimizda bir SMSmi shu qanaqa bo'lgan, nima bo'lgan, shu meni esimdan ozgina chiqib ketdi. Eslatvaring. Eslayman chunki juda ham yodimda qolgan. Malayziya desa qo'rqaman, to'g'risi. Juda ham hasharatlar ko'p. Esimda qolgani o'zi qo'rqaman, o'zimni yo'q, shaharda emas, shahardan chetga chiqdik. Qanaqadir eslolmayman, o'sha hasharot shuncha o'zimni ayasam ham keyin oxir aytdim, shu avtobus bor, shu avtobusda yotsam bo'lmaydi. Mana shundan keyin Yulduz Turdiyeva ham juda ham kuchayib ketdi. Yo'q. Hozir siz Yulduz Turdiyevadan o'rgimchak odam yasab yubordingiz. Shu nimadir chaqib kuchayib ketdi. Yo'q. Endi esda qolgani deyapti. Esda qolgan. Endi omadingizni qarang, omadga juda ham ishonasizmi, ishonmaysizmi? Ishonaman. Ana shu Ozarbayjonda bo'lib o'tgan ko'rik-tanlovdan keyin juda ham ommalashib, juda ham nima deydi, hit bo'lib ketdingiz desam, adashmayman. Yo'q, adashmagan bo'lasiz haqiqatan ham, chunki men Yulduz Turdiyeva degan ismni eshitganimda siz allaqachon Ozarbayjonda ishtirok etib yutib qaytgan edingiz.
Demek juda ham katta foydasi bo'lgan bu narsani ham. O'sha lekin o'rgimchak baribir bilish kerak edi. Balki o'sha o'rgimchak yaxshilab qaramadingizmi? Balki Jensbek bankasidan chiqqanmi? Davom beradigan odati bor. O'zi ataylab eslatishiga qaraganda. Dash. Mayli, uni tegiga yetamiz hali alohida siz bilan. Kelishib qani butun boshli shahar o'rtasida qayerdan paydo bo'lgan u? Qarang, siz hamma xalq qo'shiqlarini hammasi nima sen hozir maqtab olgan bo'lsang, ko'p xalq qo'shiqlarini yaxshi bilar ekansiz. Bunga shubhamiz yo'q edi ham, yana bir marta isbotlab berdingiz bu narsani hozir. O'zbek xalq qo'shiqlarini ham, balki uning alohida yo'nalishlarini ham hammasini bilaman, bilmaslik uyat dedingiz. Lekin qo'shiqlarni o'zini qay darajada bilasiz? Hozirgi zamonaviy estradadagi qo'shiqlarni. Hozir hamkasblaringiz ijodini kuzatib borasizmi Jensbekdan tashqari? Kuzataman, albatta. Ya Jensbekni ham albatta kuzataman. Endi zamonaviy qo'shiqlar bilmadim. Zamonaviy qo'shiqlar qaysi, Jahongir Poziljonov? Yo'q, Jahongir aka. Hammani hurmat qilaman, birday eshitaman. Mayli, harakat qilib ko'ramiz. Ha, albatta. Demak, hozir biz bizda shunaqa sahifamiz bor. Google kuylaganda deb nomlanadi. Google kuylaganda. Hozir biz mashhur qo'shiqlarning matnini Google'ga berdik. Google o'zi bilgancha o'qib berdi, o'zbekchani yaxshi bilmas ekan. Hozir shuni eshitib, siz qaysi qo'shiqligini topishga harakat qilib ko'rasiz. Xo'p, xo'p. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Mayli. Demak, boshladik. Birinchi qo'shiq. Aha, uhu, Aylana. Kalsin xlasin, aha, uhu, beshik bezar mo mosi. Ahluha, Aylana. Kalsin xlasin, ahluha, beshik balasi bek balasi. Орел майор, хумарим будилем, синга кирексан менга. Aha, oho. Kim? Munisa Rizayeva. Agar to'g'ri bo'lsa originali. Aha. Keraksan menga. Topdik. Davom etamiz. Demak, navbatdagi qo'shiq. Juda ham qiynaldim. Xitoycha qo'shiq. Yigodi kimdir kechirdi kimning dardi men gulgul ichardi kimdir yuragidan butku ichardi. Охер хамасига бир-бир кунди ман бир синий ласам факат ён дим ман бир синий лас Ozodbek Nazarbekov. Demak, original. Kim meni deb yig'ladi? Kim deb? Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin. Men juda ham zamonaviy qo'shiqlarni bilmayman degan edilar. Haqiqatan hali juda ham zamonaviysiga yetib kelmadik. Hozir yetib kelamiz ularga ham. Davom etamiz. Ha ataган гапембор шашили кетма юнедан эйдилдор эйдилдор кечал рибидор ойкусизлик дан булип калдим бемор ман бемор азир берди джони ма находки рахмик алмади халима юринг булип юри юринг булип юри юринг бул ким ким юринг булип юри ким юринг булип юри савлат тугуп юринда юни юри эмасми хош ким Bo'chala. Qo'yman. Ro'pa to'g'ri, davom etamiz. Navbatdagi qo'shiq. Улыбается, она живет, как будто каждый вечер пятница. Одной улыбкой разбивает сердце, но она просто любит засыпать и танцевать одна и закрыть глаза. Улыбается, все смотрят на нее, ей это нравится. Она сумасшедшая, но она моя, танцует до утра, поет ша-ла-ла-ла-ла, как сумасшедшая. Ша-ла-ла-ла. А ты с кем? Сумасшедшая, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Танцует до утра моя ша-ла-ла-ла-ла. Буны айкен мыршакер болады. Мыршакер. Как обычно в 22 часа запрыгнуть в лабутель и успеть накраситься и закрыть глаза. Булады, булады. Демак. Рахмат. Xo'sh, demak, davom etamiz yana. Turishidan kezlarning boshi ey na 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 shu kesicha turishidan betami demon ey na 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 bunday kezlar bizdaylar nimen simay demi ey na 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 xohlasam bir diganda telini men bildim ey na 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 bundaylarga mamala ne bilish kerak da ey na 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 bunday loga foyda siyuk xo'sh qaysi oxirgi original? Shu qiz turishidan
gap bo'lishi mumkin emas. Olqishlab qo'yishimiz kerak. Bilmayman deb turib. Rahmat. Harakat qildik. Bilmayman deb turib, shunchasini tortib berdingiz lekin. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi qarang, siz ko'plab chet tillarda qo'shiq kuylaysiz, to'g'rimi? Chet tillarda qo'shiq kuylash o'shani hissiyotlarini, o'sha atmosferani berish uchun tilni tushunishingiz ham kerak. Albatta, nima haqida kuylayotganingizni oldin bilib olishingiz kerak. Albatta, albatta. Lekin chet tillari bilan birga odam o'z ona tilini ham bilishi kerak. O'z ona tilini ham bilishi kerak. Shuning uchun hozir sizga bitta imkoniyat beramiz. Siz o'zbek tilini qanchalik bilishingizni sinab ko'ramiz. Xo'sh. Aziz tomoshabinlar, ko'rsatuvimizning yana bir yangi sahifasi. Hozir shartini keyinroq tushuntiraman. Yulduz Turdiyeva ikkita harf Mirshakar ikkita harf aytish kerak bo'ladi. Undan keyin ko'ramiz. Siz ikkita harf ayting. Unlimi, undoshmi, har xil. Yaxshi ko'rgan. A K. A K. A K. A K. Mirshakar ayting. Nima? M birinchi bo'lib. Xo'p. Keyin Jenis, ha siz ismingiz? Ha, J. Bu yo O. Uchta uni. O. O, ha? O. Bo'ldi mana. Xullas, sizlarga topshiriq. Mana shu to'rtta harfdan so'z qilib berishlar kerak. Kim ko'proq so'z qilsa, shu yutadi. To'rtta harf ishtirok etgan, ha? Yutganga sizga bir narsamiz bo'lishi mumkin, ha. Marhamat, bo'lmasin. Ega bo'ladi, ega. Bo'ldi, siz Yulduzbekka qarashib turing. Men qarab turaman. O'sha boshlay, to'xtang hali. To'xtab turing. O'ylanib olsin, o'ylanib. Sizlarga 3 minut vaqt, qarab turinglar. 3 minut vaqt. Musiqatlardanmizdan? Musiqatlarimiz nima? Musiqatlarimiz. Musiqa chal bersin. 1, 2, 2 yarim, 2 yarim, 3. Ketdi. Yulduz Turdiyeva. Amma. Amma mı? Kanaka idi. Yok, yok. Amma leken dedi. Yok, yok. Oldu mu? Yıldız, amma degen söz var idi. Ako? Mama. Ya iki merte işletseniz ben bolada. Bolada mı? Yok. Ake, mama, ake. Mama boru mama? Yok. Özbekçe sözle, Özbekçe sözle. Karakalpakçı mı mama? Yok, yok. Karakalpakçı mı? Kim gitti? Qani da to'g'ri bo'lsa, qanday xayolga kelmadi bu? Hop, yana nima? Vaqt tugadi. To'xtatinglar. Birinchi yulduzdan boshlaymiz-a? Yulduz qani? 4, 5, 6. Bu Ako. Ako maso. Ako. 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 Birinchisi, to'g'ri? To'g'ri. Nima? Yo, u noto'g'ri. Noto'g'ri. O'zimdan ham bu noto'g'ri. Kam? Kam. Kam. Ikkita to'g'ri. Mo. Mo. Mo nima? Yo, u ham noto'g'ri. Nimadir o'yladim shekilli. Yo, agar siz o'shani o'ylagan bo'lsangiz to'g'ri. To'g'rimi? Mayli shunaqa sigirlayapti. Mo degan. Mo, to'g'ri. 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 Mayli. Oldik. Aka. Aka, aka. Ako boshqa, ako, aka. Ha, albatta shevada. Komo. Komo degani komolaq degan ismlarni komo deb chaqirsa ham bo'ladi. Oo, ana-ana. Xo'p, xo'p. Xo'p, xo'p. Qiyin albatta to'rt. Bu koma. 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 O qarang, ulanganini qarang. Koma boshladik. Koma. Xo'p. Mana nima oxiridan oxiridan ko'chirishni boshladi. Bu yoqdan ana qarayqiling. Ha. Koma, koma sizni ko'chirib oldingizmi deyman-a? Oxiridan ko'chirish boshladi. Mana bunisi Yo'q. Qo'ymadi. Ha, nimaga ako hisob hisobmas? Momo. Momo ham bor. Ha. 3 ta. Kam bu. Kam. Kam. Bu vakmak. Makmak. Ha, bu noto'g'ri yozildi. 5 ta. Kimanimi? Kimani bilmaysizmi? Yo'q. Ya, Kosonsoy markaziy ansambli. Yo'q. Bu hisobga o'tmaydi bu. Menga qarang.
Kosonsoy merkezi ensemble. Sizde hazır Jensbek uçurt taşadı. Jensbek. Kıyam isap kötmeydi. Bak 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 bak. Bak mı gelmiş kısap ki otmaydı. Demek ki. Nalayıksız. Bu muydu? Demek ki bugünkü kursatığımızda Kurturgen'in gizde Yıldız Tırdiyeva. Alkışlar. Mehman Kuk. Ha, buldum, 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 buldum. Mehman, buldum. Tomoshabinlar, bugünkü sahifamızda Uzbekistan'da hizmet ko'rsatgan artist Yıldız Tırdiyeva YouTube çıktılar. Sizi tabriklaymiz, xursandmiz siz uchun. Siz nimadir va'da qiluvdingiz? Sovg'a mı? Sovg'a bor. Nima sovg'a? Sovg'a bor. Demak, Yıldız Tırdiyeva bizning sahifamizda g'olib bo'lganlari munosabati bilan biz sizga Milliy telekanalda 3 daqiqa sovg'a qilamiz. Hozir MTV Show dasturi yakunida siz istalgan qo'shig'ingizni jonli ravishda kuylab berishingiz mumkin. Biz ham tinglab mazza qilamiz. Hali ham Mirshakar YouTube chiqmagan, bo'lmasam qa degan ovoz eshitadi. Shuni o'zi sizga sovg'a. Biz esa o'z navbatda aziz tomoshabinlarimiz bilan kelgusi dasturlarimizga qadar xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Sog' bo'linglar. Marhamat. Salaylayli yuranodi. Salaylayli yuranodi. Ajoyib dilrabo. Mani majnun shayda odik kuyingda bir gado dirlar kecha kunduz eshigingda fug'onun avlalar qilsan Davon bu dertni bir davo dirle voy ay borib surdum tabiblardan bu derdim g'a davo Davon bu dertni bir davo Kimashrab ko'zg'a surdi onda keldi qulog'imga bu ko'zga tutyo